Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bugungi dersda biz do harfi bilan tanışırбыз. Do harfi endi eng qatı do harflarinden, chunki oldagi dersda bitin dani olgani yumshoq. Bu dersda olamiz qatı do deb endi. Masalan, fatha kasri damma bo'lganda bizning qatı etib o'qiladi do. Masalan, doifu qo'noq degan so'z. Arab tilida doif degan so'z bu qo'noq. Adala degan muskul degan so'z endi. Bizning muskullarimiz arab tilida adala deb ataladi. Adol. Bu dobtu. Dobt u tutu degan so'z. Tutu, dobt. Da'fu u zaiflik endi, kuchsizlik. Ardu u taqdim deb aytadilar. Shulay kenglikni de ard deb aytadilar endi. Nadaribu, midrabu, idrib, tadribu, adribu, nadribu. Ikkinchi yog'in. Idraba, yadribu, istad'afa, yastad'ifu. Hamda nimani ixtiborli bo'ling'iz degan o'xshash harflar. Chunki mana darsu u bizning dars bo'la. Barsu u tishlav degan so'z. Tishlav yoki intik turu endi. Wad'u u endi vklad degan so'z endi kiritim. O'shani bankka estağfurullah bankka to'g'ri, biroq investitsiya etamiz ekan, kiritamiz, vklad yasaymiz ekan, wad'u bo'la endi. Ham endi shulay wad'u narsadir bo'lsa, qo'yu o'rnashtiru degan so'z endi. Ba'du u yiroqlik so'ngidan degan so'z endi. Ba'd andan so'ngidan degan so'z. Ham ba'du u ilish biror kim degan so'z endi. Ba'du. Ko'ra bu targa yaramay. Darsu, darsu, wad'u, wad'u, ba'du. Hozir endi biz yozg'u ravishini qarab ketirmiz. Dot harfi bizning o'zingina boshda yoziq. Shulay yozila. O'zigina yozilganda endi boshida, o'rtasida, oxirida qararmiz. Masalan, boshida, o'rtasida ham oxirida. Do. Ko'rinmadi hali yonadan. Yoziq hali. Boshida shulay yoziladi. Shuni tutashtiramiz. O'rtasin. Ham endi oxiridan. Hozir ayrimini qarab ketirmiz. Boshida. Tutamiz o'rtasida hozir. Ham oxirida. Biror so'z bilan yozib qaramiz do harfin. Masalan, qo'noq keldi dey, arab tilida nechik bo'la? Doifu. Qo'noq. Masalan, zaiflik nechik bo'ladi? Da'fu, shulay. Da'fu. Do, ayn, fa harfi. Da'fu. Zaiflik. Masalan, kenglik.
Ardu. Sukun ardu. Шулай итеп язып безгә инде күнектергә кирәк. Унышар тапкыр шушы күнегүләрне укып чыгарга кирәк һәм яңа өйрәнгән сүзләрне инде истә калганча күп итеп язып күнегүләр ясарга кирәк инде. Субханаkallah бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.